Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Ushbu video darsligimizning mavzusi ko'zning anatomiyasi va fiziologiyasiga oid bo'ladi. Ma'ruzachi Qurbonali Erkayev darsimizni boshladik. Ko'z bosh suyagining ko'z kosasi ichida joylashgan. Ko'z 3 qismdan tashkil topgan. Bular ko'z soqqasi yoki ko'z olmasi deb ham ataladi. Yordamchi qismlar ularga yosh bezlari, ko'z yosh bezining qopchasi, kipriklar, qovoqlar va ko'z soqqasini harakatlantiruvchi muskullar kiradi. 3 qismi ko'rish nervi. Ko'z mana shu 3 qismdan tashkil topgan. Ko'z soqqasi. Ko'z soqqasi 2 asosiy qismdan tashkil topgan. Bular ko'z soqqasining tashqi va ichki qismlari. Ko'z soqqasining tashqi qismi o'z navbatida 3 qismdan iborat bo'ladi. Bular tashqi fibroz yoki oqsil parda, o'rta tomirli parda, 3 to'rsimon pardadan tashkil topgan. Fibroz yoki oqsilli parda. Oqsilli parda 2 qismdan iborat. Uning birinchisi ko'zning oldin kamerasida joylashgan shoh parda. Rangsiz, tiniq, shaffof tusga ega. Shoh pardada ko'zning himoya reflekslarining retseptorlari, ya'ni ko'zni ochib yumish kabi himoya reflekslarining retseptorlari joylashgan. Rangsiz nur o'tkazuvchi shaffof tuzilma. 2 qismi bu sklera. Sklera bu xira oqish tusda nurni o'tkazmaydigan oqsil parda hisoblanadi. Demak, fibroz pardaning mana shunday 2 qismlari mavjud. 2 qism tomirli parda. Tomirli parda o'z navbatida 3 qismdan iborat bo'ladi. Bular xordeidiya, ya'ni ko'z soqqasining orqa kamerasidan boshlab to oldingi kamerasigacha davom etadi. Keyingisi kiprikli tana, mana shu sohani o'z ichiga oladi. Va 3-si kamalak parda. Kamalak pardada melanin pigmenti mavjud. Kamalak pardaning rangi och moviy rangdan to to'q jigarrang tusgacha bo'ladi. Bu uning tarkibidagi melanin pigmenti bilan bog'liq. Kamalak parda quyosh nurini o'tkazmaydi. Kiprikli tanadan kipriksimon muskullar chiqadi. Bu muskullar gavharning shaklini o'zgarishda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Xordeidiya bu tomirli pardaning qon tomirlari eng ko'p saqlagan qismi hisoblanib, bu yerda juda ham ko'plab kapillyar qon tomirlar chigali bo'ladi. 3 qism to'rsimon parda. To'rsimon pardada ko'r dog' va sariq dog' qismlari mavjud. Ko'r dog' qismi bu asosiy ko'rish markazi hisoblanadi. Ko'r dog'da 2 turdagi retseptorlar, kolbachasimon va tayoqchasimon retseptorlar joylashgan. Tayoqchasimon retseptorlarning soni 110 milliondan 125 milliongacha bo'ladi. Ularning vazifasi tungi ko'rish vazifasini bajaradi. Kolbachasimon retseptorlarning soni esa 6-7 million atrofida. Ular kunduzgi ko'rish vazifasini bajaradi. Sariq dog'ning markazini, ya'ni aniq ko'rish markazini o'rta qismini kolbachasimon retseptorlar, uning atrofini tayoqchasimon retseptorlar tashkil etadi. Tayoqchasimon va kolbachasimon retseptorlarning tug'ma holatda qizil, yashil va sariq ranglarni ajrata olmaslik xususiyati bu daltonizm deb ataladi. Daltonizm faqatgina tug'ma holatda uchraydi. Chunki bu kasallik X xromosomiga birikkan resessiv gen bilan ifodalanadi. Daltonizm kasalligining erkaklarda uchrash ehtimolligi ayollarga nisbatan 10 marta ko'pdir. Demak, bunda mana shu 3 rangdan birini yoki har 3 ham ajrata olmaslik holati kuzatiladi. Bu qaysi retseptorning zararlanganligi bilan bog'liq holatda bo'ladi. Ko'z soqqasining ichki qismini 2 tuzilma. Gavhar va shishasimon tana tashkil etadi. Ko'z gavhari qorachiq, ya'ni kamalak pardaning o'rtasida joylashgan qorachiqning orqasida 2 tomon qavariq linzadan iborat.
Gavharning eng muhim xususiyati bu nurni sindirib o'tkazishidir, ya'ni optik funksiyani bajaradi. Shishasimon tana bu gavhardan to to'r pardagacha bo'lgan sohada joylashgan rangsiz quyuq tildiroq moddadan iborat. Shishasimon tana ham nurni sindirib o'tkazish vazifasini bajaradi. Shishasimon tananing nur sindirib o'tkazish ko'rsatkichi 2 dioptriya, ya'ni gavharniki esa 18'dan to 22 dioptriyagacha iborat bo'ladi. Demak, bu ko'z soqqasining ichki qismini tashkil etuvchi tuzilmalar. Ta'sirlanish, ya'ni ko'zga tushayotgan nur qanaqa ko'rinishda va qanday tartibda ta'sirlanadi. Demak, ko'zning oldin kamerasidan tushayotgan tasvir dastlab shohpardadan, keyin qorachiqdan, gavhardan, shishasimon tanadan o'tib borib, sariq dog'da tasvir hosil bo'ladi. Bunda mana shu 3-4 ta optik a'zo, ya'ni shohparda, qorachiq, gavhar va shishasimon tanadan tasvir o'tayotganda sariq dog'ga borishda ag'darilgan tasvir ko'rinishda hosil bo'ladi. Va sariq dog'dagi kolbachasimon va qorachiqsimon reseptorlarining sezishi orqali ko'rish nerv bilan ko'rish markazi, ya'ni ensaga uzatiladi. Insada hosil bo'lgan tasvir bizga to'g'ri ko'rinishda akslanadi. Demak, bu ko'rish a'zosidagi tasvirlanish hodisasi edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.